Minaveringlar. Xizmatingda goho kunu tunim o'tar. Keling deya uyda murg'ak bolam kutar. Xasta onam yo'l qaraydi bo'lib mustar. Duolaring dardlarimga darmon elim. Dilbandingman, dildan menga ishon elim. Ham farzanding, Nasib qilsa, savobli ham ishni jamoat bilan birga og'ayiningdirman. davom ettiryapmiz. Oh desang kul, kulsang To'g'ri, musulmon bo'laman. Ne bo'lsam ham sen bilanman, seningdirman. Baxtim senla, senla nomu nishon elim. Dilbandingman, dildan menga ishon elim. Yuraklarda mehr sezar mayin mayin. Men bir farzand, sen mehribon onamdayin. Talpinarman lahza sayin, nafas sayin. Bolam desang shu eng oliy unvon elim. Dilbandingman, dildan menga ishon elim. Maqsud aka, qayerdasiz? Keling, mana bolachamizni olib keldik. Salom, sog'lik. Haq deganning jismidaman, jonidaman. Oyoqni yeching. Gulga to'lsin gulgun O'zbekiston. Ha, nasib bo'lsa, mana sunnat bolalardan bittasini olib kelib, qo'lini chiroyli qilib halollab beramiz, Xudo xohlasa. Ham farzanding, Yo'q, qolganlarini ham nasib bo'lsa, bitta bitta, ikkita ikkita olib kelib, kestiramiz, Xudo xohlasa, qurbon. Sizga rahmat, sizga ham umringiz uzoq bo'lsin. Ne bo'lsam Rahmat, rahmat sizga. seningdirman. Baxtim senla, senla nomu nishon elim. Dilbandingman, dildan menga ishon elim. Yuraklarda Bitchani o'zi. mayin mayin. Men bir farzand, sen mehribon onamdayin. Mana bu ichiga sutimizni chuqurroq bir beshikka chiqarib qo'yamiz. Ayolingni Buni ham, buni ham. Chi. Chi. Ana endi katta yigit bo'ladi. Musulmonlik qulli bo'lsin desa zo'radi. O'tirmay, o'tirmay tursin. Hurmatli mahalladoshlar, yurtdoshlar, hammalaringizga katta rahmat. Hammalaringizdan minnatdorman. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Mana saxovatpesha insonlarimiz ko'p bo'lsin. Mana yigitchamizni olib kelib, mana qo'lini halollab berdik. Hammalaringizga rahmat. Hammalaringizni yaxshi ko'raman. Mana yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Hammalaringizga rahmat. Kuch birligida nasib bo'lsa, bu ishlar bardoimli bo'lsa, bundan ko'plar ish qilamiz, Xudo xohlasa. Bundan ham ko'p ish qilamiz. Faqat hammamiz mushti bir joyga ursak, nasib bo'lsa hammasi yaxshi bo'ladi. Hammalaringizga rahmat. قادم كالسيف كالريح كالموج الغدار، قادم كالخيل كالليل كالرعد شرار، قادم كالسيف كالريح كالموج غزارة، قادم كالخيل كالليل كالرعد شرارة، مقدام يطلب ثاره ويرى في الموت بشارة، لا يملك غير حجارة. ألف الإذلال وقاما ينسج بالعز فخارا، كطريد سئم دجاه ومضى يستجلي نهارا، كالنجم الهائم يهوى في فلك المجد مداره، لم يرضى الدنيا داره كلا والبر جداره. Hurmatli mahalladoshlar, G'ayrat akam shaharga chiqayotgan ekanlar. O'ziz tushirib bering dedim, tushirib berdim. Shu kishiga ham rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Nasib qilsa shu yigitimiz ham otda yo'q ketsin. Oilaviy sharoitiga kelsak, xo'jayini bor ekan, siz kam ta'minlangan, rosa qiynalgan oila ekanda. Rahmat mahalladoshlar, sog' bo'linglar. Kirib ko'rib chiqdikda oilasi qiynalgani uchun yordam qildik. Rahmat hammalaringizga. Assalomu alaykum yurtdoshlar, ehson qilganlar. Sizlarga kattakon rahmat. Ilohim ehsonlaringiz qabul bo'lsin. Mana akalarga ham rahmat. Mana bolamni sunnat qilib berdi. Baraka topinglar ilohim. Tan jonlari sog' bo'lsin. Bizlardan qaytmasa Xudodan qaytsin nasibsa. Baraka topinglar, rahmat. To'yda ham o'tkazib berdi. Xursand bo'ldik to'yga ham. Juda zo'r o'tdi to'ylar, to'y ham. Rahmat ilohim sizlarga ham. Bolalaringiz baxt kamolini ko'ringlar ilohim. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'linglar ilohim.